Elitni mahalladan kompaktni rohovli kerak, lekin hamma pulliklar bo'lsin degan mijozlarimiz uchun juda ham zo'r taklif. Mirzo Ulug'bek tumani Center Lunachaskiyda yarim sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan shu fayzli xonadonimizda sotuvda juda ham elitni mahallada joylashgan hovlimizdan oldida ikkita mashinaga bemalol joy qoldirib ketilgan. Shunaqa chiroyli zelenoy zona uchun ham joylari bor. Bemalol mashinalar shu yerda o'zingiz qo'yib kirib ketsangiz ham bo'ladi, chunki juda ham yaxshi elitni axlaniyami mahalla fasad qismini ko'rishingiz mumkin. Uyimizda umumiy hisobda 5 ta xona, 5 ta sanuzel va podvalda 2 ta katta xonasi bor. Hovlimizni ichki qismiga kirganda shunaqa chiroyli atmosfera kutib oladi. Naveslar qo'yilgan, bemalol qishda bitta mashinalar olib kirib qo'ysangiz bo'ladi. Elektromobil uchun ham joylar qoldirib ketilgan. Sifatli mahsulotlardan qurib bitkazilgan, oddiy zinaga ishlatilgan toshlar, sokilga ishlatilgan toshlar ko'rishingiz mumkin. Natural granit, yevropeyskiy stilda remont qilib bitkazilgan. Eshikdan kirishimiz bilan shunaqa atmosfera kutib oladi, ko'rishingiz mumkin. Podvalga va 2-chi qavatga chiqadigan lestnitsa, podvalimizni patologlari polностью высокопатологичный qilingan. O'ng qo'limizda 1-chi xonamiz zal, bemalol shu yerda mehmoninglar kutib turasizlar. Keyingi xonamiz oshxona. Oshxonamizning afzalli tomoni bemalol stolovoy zona ichiga samisha qilsangiz bo'ladi va ko'chaga chiqib ketadigan lestnitsalar qoldirilgan. Ko'rishingiz mumkin, atmosfera juda ham zo'r. Bassen 2,5 sotuv yer maydoniga qurilgan proyekt. Orqa eshik qoldirilgan, shu yerdan ham chiqib ketsangiz bo'ladi. Kattagina bassen, oddiy podval bor, podvalga tushsangiz bo'ladi va yozgi oshxona ichida o'zini stolovoy zonasi bilan. Mazza qilib yashash uchun hamma sharoiti bor hovli. Umumiy hojatxona ichida dushovoylari bilan uyga mehmonlar keladigan bo'lsa bemalol foydalansa bo'ladi. Va uyimizning orqa tomonidan fasadni vidi. Mazza qilib yashash uchun hamma sharoiti bor hovli. Yarim sotuv yer maydonidan to'liq holatda juda ham zo'r foydalaningan. Sizlarga keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. O'rtada umumiy sanuzel dushovoylari bilan va 1-chi qavatga tegishli spalnimizda joylashgan. Oynali ko'chaga qaragan havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Sizlarga uyimizning 2-chi qavatini ko'rsatib o'taman. 2-chi qavatga chiqqanimizda balkon bor. O'ng qo'lda 1-chi xonamiz, bolalar yotoqxonasi ichida garderobi bilan. Ko'rishingiz mumkin, hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Bitta ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni, ichida sanuzel garderobi bilan. Garderob va sanuzel joylashgan. O'rtada umumiy sanuzel va yana bitta spalni joylashgan. Ichida garderob bo'lgan. Sizlarga uyimizni podvalini ko'rsatib o'taman. Lestnitsadan uyimizni podvaliga tushganda 1-chi xonamizda kachelni, hamma kerakli jihozlari bor. 2 ta palnatsenni katta-katta xona bor. 2 ta spalni yoki bitta zal, bitta spalni ko'rsangiz ham bo'ladi. Garderob yoki sport zal o'zingizga moslab to'g'ri yurasizlar va bitta prochka uchun xona va sanuzel joylashgan. Pasta nomerlar va uy narxini yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.